tartibga solingan piyodalar o'tish joyi. Demak, ko'rmasam svetofor, ko'rmayaptimi? Demak, qizil yonib turibdi. Tegida nima qilib turibdi? Demak, tablo ko'rsatilyapti. Demak, bu tomondagi. Bunisi, demak, tablosiz. Faqat demak, piyodani tasviri tushirilgan svetofor. Ko'rmayaptimi? Bu tartibga solingan piyodalar o'tish joyi. Yonib turibdi, tepada tablo. Hozir tabloga yaqin kelib, men sizlarga ko'rsatib beraman.